Patrinlar da takdirlash maqsadida turistlar yig'ilganmi? Olqishlar bilan ichida taklif qilamiz. Olqishlaringiz bilan qadrli futbol ishqibozlari qo'llab-quvvatlab turasiz. Qo'llasizlarga. Hozir 11 ta taxta ko'rdi. Yeah.
패스. 기회라. 물어보면 기다렸네. 아, 진짜.
давай, победа, молодцы, ребят. Да, просто молодцы, мужики, ребят, били до конца, ребят. Победа вам всех, от души поздравляю. Ну, давайте, до конца работать, довести надо будет, ребят. Победа, молодцы. Черный.